Har xil xonada tayyorlangan shekilli bular. Unisini qarang, yomg'ir chaqirish marosimi. Boshsiz oq raxti. Jamiyatni ham keltirib yuborishadi. To'rttasi 5 xil o'ynayaptimi? Nogiron qurbaqalar jamoasi deydi. Och qoringa yomon ta'sir qilarkan bunaqa videolar. Birovni qilayotgan ishiga yonida turib, sen hijolat chekib tursang, g'alati bo'larkan. Qo'rqadagi bola boshqa maktabda festivalda ishtirok etyaptimi? Ajal raqsimishda. O'rtaga chiqmasdan bir marta oldin o'ylab topishganmi deyman bu raqsni. Qo'l bilan oyoq kelishmayapti. O'rtada tana sarson. Ertalabki badan tarbiyani boshlaymiz.